Assalomu alaykum. Bugun 26 fevral kuni Surxondaryo viloyatiga Prezident Shavkat Mirziyoyev tashrif buyuradilar va o'sha viloyatda amalga oshirilgan keng ko'lamli ishlar bilan tanishadi. Va ertangi yig'ilish davomida esa Surxondaryo viloyatidagi keyingi amalga oshirilishi kerak bo'lgan ishlar haqida yig'ilish o'tkaziladi. Videolarni kutib qoling do'stlar. Albatta o'sha kanalimizda qo'yib boramiz. Birinchilardan bo'lib xabar topishingiz mumkin. Albatta surxondaryoliklar ushbu kanalga obuna bo'lib qo'yishingizni so'ragan bo'lardim. Assalomu alaykum do'stlar, biz Surxondaryodamiz. Prezident Shavkat Mirziyoyev bugun ushbu viloyatga tashrif buyuradi. Safarning dasturi juda boy va keng ko'lamda. Tashrif davomida davlat rahbari hududda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari, sanoat, qishloq va suv xo'jaligi, qurilish, ijtimoiy va boshqa sohalardagi loyihalar bilan tanishadi, yangilarni ishga tushiradi. Tashrif 2 kunga mo'ljallangan. Ertaga davlatimiz rahbari viloyatni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha galdagi muhim vazifalarni belgilashga qaratilgan yig'ilish o'tkazadi. Biz jarayonlarni bevosita kuzatib, eng muhim voqea hodisalardan sizlarni tezkorlik bilan boxabar etib boramiz. Shunday ekan, bizni kuzatib boring.